Manda pazandalik qobiliyati borligini bildirgan eng birinchi shirinlik shu bo'ladi. Tuxumim kuyib ketsa kuyib ketardiki, lekin eklarim dashqat chiqadi. 15 yil oldin Darakchi gazetasining Shirin dunyo sahifasida retseptini o'g'illagan. 100 gramm sariyog'ga 1 stakan suvni quyib, chimdim tuz solib, qaynab chiqquncha gazga qo'yamiz. Qaynab chiqishi bilan 1 stakan unni solib, yaxshilab aralashtirib, gazitayni o'chiramiz. Kattaroq tuxum bo'lsa 3 ta, kichkinarog'i bo'lsa 4 tani ketma-ketligiga solib, yaxshilab inchikda aralashtirib, bo'tqadek xamir qilamiz. Silliqqina ekler xamirini mitti nasibga qo'yilgan mushuq qopiga solib, gaz listiga chiroyli qilib chiqarib olamiz. Shu joyda quloqlarni yaxshilab bekitib, eshitib olinglar, ekler birinchi 250 gradusda 10 daqiqa, keyin 180 gradusda 10 daqiqada pishadi. Shunda birinchi parashyutday ishib, keyin qizaradi. 95 soat vaqtlarni ketkazib zavarnoy krem qilib o'tirishingiz shart emas. Oddiy qaymoqli kremga mazasi zo'r chiqadi. Uyda moloko qolmagan bo'lsa, menga o'xshab purmilkini 45% qaymoqlarga shakar solib yarim soat ivitib, keyin ko'pirtirsangiz chotki krem chiqadi. Ichiga kremni to'ldirib solishingiz shart emas. Ko'payib ketsa ham ko'ngilga tegadi. Ozginadan solsangiz tejni chiqadi. Menga duo ketgan hech qachon hech narsam o'xshamaydigan gap so'zlarni endi yig'ishtiringlar. Bu ekler 100% hammada o'xshab chiqadi. Mazza qilib pishirib, issiqqina kofelar bilan tiqib tashlaylar. Oshxonangizdagi qora qozon mani podvalga olib tushib tashlaylar deyotgan bo'lsa, darrov olib tushib tashab, Vikalinadan shunaqa oppoqqina qozon nabor xarid qilib oling. Aynan shu nabor sifatli, hamyonbop, eng asosiysi budjetli variant ekan. Narxini eshitsanglar shok bo'lasizlar. Ishonmasangiz o'zim marketga kirib Vikalina deb yozsanglar, narxi bilan chiqadi.